O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ko'mir qazib olish tarmog'ini barqaror rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Ko'mir sanoati energetika ta'minotining ajralmas qismi bo'lib, iqtisodiyot tarmoqlari aholining ijtimoiy hayoti bilan bog'liq muhim sohalardan biridir. Yurtimizda har yili xonadonlarga 1 million tonna, ijtimoiy soha obyektlariga 400 ming tonna ko'mir yetkazib beriladi. Yangi Angren va Angren issiqlik elektr stansiyalarida energiya ishlab chiqarish uchun 4 million tonna ko'mir yoqiladi. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan yig'ilishda konlarning salohiyati yuqori bo'lsa-da, keyingi yillarda ko'mir qazib chiqarish rejalari bajarilmayotgani, tarmoqdagi tizimli muammolar bartaraf etilmagani ko'rsatib o'tildi. Masalan, konlardagi texnika va texnologiyalar eskirgan. Asosiy xomashyo bazasi bo'lgan Angren konida kon ochish ishlari ortda qolgan. Karyerlarning qiyalik burchagi belgilangan me'yordan oshib, qazish ishlari xavfli darajaga yetgan. Shu kabi masalalarni tez va samarali hal etish uchun O'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyatini professional tashqi boshqaruvga berish mo'ljallanmoqda. Bironta soha o'zini o'zi bir daromad nuqtai nazardan, pravat maqsad nuqtai nazardan, iqtisodiy manfaatdorlik nuqtai nazardan hisob kitobi yo'q. Juda katta ko'mir zaxiralarimiz bo'lib turib, 2018 yil ham 1 million 200 ming tonnaga biz import qildik. Ko'mir qazib olish tarmog'ida ko'rib turibsizki, natijadorlik mutlaqo qoniqtirmayapti. 4 million tonna ko'mir kerak. Qancha harakat qilganimiz bilan natijadorlikka erishmayapmiz. Keskin choralar ko'rmasak, bu yil ko'mir qazib olish pasayib ketishi bu aniq. Texnika olib kelmasak, to'g'ri ishni tashkil qilmasak, natija mutlaqo boshqacha bo'ladi. Ko'mir sifati va narxi albatta meni qiynaydi. Shuning uchun qanday qilib ko'mir qazib olishni yil yakuni bo'yicha 30% ko'paytirish mumkin. Yig'ilishda Angren konidagi holatni yaxshilashga qaratilgan ishlarni samarali tashkil etish chora-tadbirlari belgilandi. Angren konini rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqish, unda iqtisodiyot tarmoqlari va aholining yaqin va uzoq istiqbolda ko'mirga bo'ladigan talabini maksimal darajada qoplashni nazarda tutish zarurligi ta'kidlandi. Prezidentimiz O'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyatining moliyaviy barqarorligini oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Moliya va energetika vazirliklariga ko'mir narxi tariflarini optimallashtirish, tarmoqning rentabelligini oshirish, investitsiya xarajatlarini qoplash bo'yicha topshiriqlar berdi. Kon ochish ishlarini samarali tashkil etish uchun transport vositalari parkini yangilash lozimligi qayd etildi. Mutasaddilarga zarur samosval va boshqa maxsus texnikalarni eng maqbul tariflar asosida xarid qilish vazifasi qo'yildi. Shuningdek, qazib olish ishlariga jalb qilingan, lekin bugungi kunda shart bo'lmagan texnikalardan voz kechib, ishlab chiqarish xarajatlarini kamaytirish choralarini ko'rish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Angren konining janubiy chegarasiga yaqin joyda yashayotgan aholining xavfsizligini ta'minlash masalalariga ham e'tibor qaratildi. Muhtaram prezidentimizga barcha hozirgi kundagi o'zimiz tarkibimizda bo'lgan muammolar va undan tashqari Rossiyaning mutaxassislar bilan birgalikda ishonch boshqaruvi yordamida amalga oshirilayotgan ishlarimiz to'g'risida ma'lumot berdik va qator topshiriqlarni oldik. Oldimizda turgan vazifalardan eng asosiysi ko'mirni ishlab chiqarishda ustki qatlamida yotgan tuproq qatlamini olishda o'ziga yarasha muammolar mavjud. Bu muammolarni bugun yechimlarini topdik. Bu yilda qo'shimcha tarzda Belarusiyaning Belarus kompaniyasidan olinish kerak bo'lgan yuqori o'tuvchanlik va ko'p yuk oluvchi, ya'ni 140 tonnagacha yuk olishi mumkin bo'lgan belazlarni olib kirish masalasi va undan tashqari temir yo'l transportini rivojlantirish uchun elektropoyezdlar va yuqori miqdordagi yuk tashuvchi yuk vagonlarini olib kelish kabi vazifasi qo'yildi va undan tashqari ko'mirni kovlab olish texnologik jarayonda ham qilishimiz zarur bo'lgan bir necha topshiriqlarni oldik. Bugungi kunda O'zbek ko'mir aksiyador jamiyati tomonidan qazib olinayotgan ko'mir miqdori respublikamizning talabini to'liq qondirishga yetarli emas. Muhtaram prezidentimizda bo'lgan yig'ilishda aniq vazifalar belgilab berildi. Yillik qazib olish miqdorini
8 million tonnaga Raziz Angren koni havzasida ishlab chiqarish va qolgan havzalarimiz hammasi jam bo'lib 10 million tonnaga bir yillik yetkazish. Sifat va samaradorlikni oshirish bo'yicha hozir O'zbek ko'mir aksionerlik jamiyatini tashqi ishonchli boshqaruvga berish masalasi ko'rib chiqildi. Yuqorida qayd etilgan masalalar, xususan O'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyatini boshqarish samaradorligini oshirish, bu borada professional tashqi boshqaruvchini jalb etish, kadrlar tayyorlash, tarmoqqa zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish va ko'mir sifatini oshirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar dasturini ishlab chiqish yuzasidan Vazirlar Mahkamasiga topshiriqlar berildi. Muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdilar.